Peygamber assalamu aleyküm. Aziz yurttaşlar, vatandaşlar, aka uka, opa singillar. Mana bizlar Sankt-Peterburgdamiz. Viktor bir biz. Xudo xohlasa vatanimizga qaytishga harakatda. İnşallah nasib bo'lsa 22-ga O'zbekistonga qaytamiz vatanga. Qozog'iston tinchlik. Qozog'iston 19'dan ochiladi Qozog'istonlar, Xudo xohlasa inshaalloh. Hozir bizlar mana Yekaterinburgimiz Maqsud aka bilan. Yuklaringiz bo'lsa O'zbekistonning barcha viloyatlariga olib ketamiz. 12 viloyat. O'zimiz asli Samarqand viloyat Qozog'iston tumanidanmiz. Yuklaringiz bo'lsa ishonchli 100% ochilmasdan O'zbekistonga yetib manzilingizga. Manzilingizdan olib manzilingizga yetkazamiz, Xudo xohlasa. Mana bu akamiz Maqsud aka. Hammasi zo'r bo'ladi, Xudo xohlasa. Biz murojaat uchun telefonlar 8905 255 78 77 ishonch nomerlar 100% ishlaydi. Imo, WhatsApp, Telegram hammasi bor. Ikkinchi nomerimiz 8964 283 94 47. Murojaat uchun telefonlar. Yuklar обязательно joyidan olinib, joyiga tarqatiladi. Gapiring maqsadiga. Bizlar Yekaterinburgimiz Xudo xohlasa, Zagrebdamiz, Viborgda bizlar, Viborgda. Ishonchli. O'zimiz mashinada ketardiklar, unaqa fura, mura, urush yo'q. Xudo xohlasa, chiqqandan keyin, masalan, 22-chi chiqilsa, 2-chi chislada uyda bo'lar yeklar, Xudo xohlasa, inshaalloh. 10 kun, 10 kunda Peterdan bismillah deb qo'zg'alangandan keyin, 10 kundan keyin yeklar uyda bo'ladi. Xavotirsiz hammasi cho'tki boradi. Hozir mana Yekaterinburgimiz yurtdoshlar oldiga kelyapmiz. Nasib bo'lsa hammasi cho'tki bo'ladi. O'ylanmay Yekaterinburgga borib yuringizlar. Ismlar Maqsud aka, Husan. O'zimiz Samarqand viloyati, Qozog'iston tumani, Jumadanmiz, Jumadan. Mana o'rmondamiz Rossiyada. Roma efir bo'lib turadi arazam.